Abdullayev Alamardon Aloliddin o'g'li 1997 yil Andijon viloyatining Qo'rg'ontepa tumanida tug'ilgan. Abdullayev Alamardon ijtimoiy tarmoqlardagi xalqaro terroristik tashkilotlar rahnamolarining ma'ruzalarini tinglash oqibatida diniy mutaassiblashgan. Abdullayev Alamardon 2017 yil aprel oyida Qirg'iziston Respublikasiga o'tib, u yerdan Turkiya orqali Suriyaning Idlib shahriga borgan va u yerdagi Islom davlati jangarilar safiga qo'shilgan. Hozirda Turkiya davlatining Istanbul shahrida yashirinib kelmoqda. Abdullayev Alamardonga nisbatan 2021 yilda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 244 prim 1 moddasi 3 qismi G bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qidiruv e'lon qilingan. Hurmatli fuqarolar, chet davlatlarda turib o'zining radikal dini ekstremistik va islom diniga yot bo'lgan g'oyalarni targ'ib qilish bilan shug'ullanayotgan kimsalardan ogoh bo'laylik.